Ko'zimni ochsam, Instagram portlab ketibdi. Portlab, hamma joyda ссылка lar, hamma joyda переписка lar. Voy, Ahad aka, nima edi anavi статья chiquvdiyu, o'zingni o'likka solganingda lahaddan chiqqan Ahadmi? Sen aktyorligingni biz прекрасно bilamiz. Oydin Yusupovaga yalinib yurding, uylanaman, o'laman deb, amini ham hiydatmasdan tashlab ketdi. Men ko'p narsani bilaman, lahaddan chiqqan Ahad deb статья chiquvdi. Esingdami, o'zingni o'likka solib piar qilaman deb, Ahad o'ldi deb videolar chiqib ketganda sharmanda qilib seni u bola jurnalist seni gapirib chiquvdi, esingdami? Ahadjon, men xalqni jonidan to'ydirmayapman. Men senlarni yuzingni mana shunday qilib ekranga olib kelib beryapman. И все. Sen nima qilib qo'yding? Jon kuydirib men ko'kosh singil Kokoshga keladigan bo'lsak, Kokosh aytgan gaplarni men chiqaryapman. O'zi aytolmagan, ichida qolib ketgan gaplarni blogerlar kelmasin, video piar qilmasin. Agar Kokosh senga intervyu bergisi kelganda berardi. Seni ko'tini bo'qiga ham ilmagani uchun bermaydi. Bor ket, sassiq deb jo'natib yubordi. Yomon ushlabman o'zi ham. Yomon alam qilibdi o'zi ham. Shunaqa jon kuydirayapsan ekan. Shunaqa прям mehri giyo, qaddi baland odam ekansan. Nimaga Sabrinaga yordam bermading? Bechora 4 oy yotdi. Seni baloying bilan shu qiz avariyaga uchradi. Senlar nimaga ko'ting kuyyapti, tushunyapsanmi? Bitta odam ko'tingni ochib chiqib gapira olayotganiga kuykyapsan. Ko'tingni ochib chiqib gapira olayotgani chidolmayapsan, уровень ing tushib ketyapti, tushunyapsanmi? Ham men shunga переживать qilyapsan. Meni внешность im senlarni беспокоить qilmayapti. Meni tilim. Yomon ushlabman a muzdek joyidan, yomon ushlabman a, qaltirab qolishingni qara. Qilib gapirishingni qara qaltirab. Sen Star House'dagi odamlarni kadastrini chiqarib ber, shuncha reklama qilib yursan, kecha ham video reklamasini qo'yibsan. Nimaga odamlarni kadastri chiqmayapti, Star House kadastri? Nimaga sen Sabrinani urib yuborgan qiz bilan birga bo'ynimga olaman, yordam beraman, palon piston a deb seni конченый odamligingni biladi. Bir kun emas, bir kun ana saunada dumalab yurgan videolaring chiqib ketadi, qarab turgin. Birinchi chiqaraman, даже ayamasdan chiqaraman, shu chiqsin videolaring, saunama sauna 16. Nimaga buncha tegib ketdi meni gapim? Buncha jon kuydiryapsan. Nima balo, Star House kontraktni uzaman sen bilan dedimi? Sharmanda qilding meni dedimi? Pulsiz qolib ketyapsanmi yo ana ofisda olib qo'yaptimi подарка qilgan ofisda? Bechora, shuncha mehrgiyo ekansan. Nimaga Sabrinani mashina ana 16 yoshliging urib ketgandan keyin, mana Ozdopa ham intervyu berib chiqdi. 16 yoshliging urib ketgandan keyin yordam bermading. Nima kokoshka yordam bergilaring, qalblaring parchalanib ketdi. Abbos iltimos qildiganini to'g'risini aytib chiq xalqqa. To'g'risini ayt. Yordam berdi, yordam beryapman deb. Seni bir obro'ying bo'lsa ekan, shou biznesda obro'yim to'kilyapti, obro'yimni to'kyapti. Odamlar sizlarni ham obro'ylar to'ksa, menga chiqinglar. Nima qilib berasan? Birga qo'shilishib yig'laysanmi? Bu meni внешность im yo transligim emas, xalqda borib olib bulg'ayotganim yo'q. Kelinglar trans bo'linglar deganim yo'q. Boshqa davlatda yashayman men. Seni shou biznesda bir o'rning bo'lganda edi, boshqa gap edi. O'rning bo'lganda ham mayli, boshqa gap edi. Hech kim seni bir tinga ilmaydi, уважать qilmaydi. O Sabrinani situatsiyasidan keyin тем более. Nimaga jon kuydirib ko'koshni situatsiyasida gapirib chiqasan? Потому что sen aybdor emassanda, o'shuncha gapirib chiqyapsan. A этот, Sabrinani situatsiyasida nima? Jon kuydirib, akalar, mana men turaman, shou biznes hammamiz to'planib pul beramiz demading. Men chiqib to'plab berdim. Senlarga meni внешность im emas, mana transligim emas, transligim беспокоить qilmayapti. Tilim беспокоить qilyapti, потому что ham meni ko'tingni ochib yuboryapman. Xalqqa bunday ko'tingni ochib, mana manaqa bu deb gapirib chiqsam, qo'rqishyapsan, уровень ing tushib ketishidan, bir tiyin ilmay qo'yishdan xalq. Xalq senlarni bir tiyin ilmay qo'yadi-da.